بیزنس می اوکیله هم ده بیزنس لیدی اپلان دقت کن مش کرد ترگم بین آیله عمومی 1580 کوادرات 500 تو یه میدانی گوش کن سوتوری زخمتی هم بار دکمنت کادستر خودجات لاره تیار از آن مدتی اجاره که بیر لده یا کی ده سات لده جایش کن جای گلز نویده تو رو کلاس ده حالا کامش 2500 الان کروگه توش نیاری اینتر مزد بسه کاریالر پانسیانه رنج قوات مزده Oldu da avtomobil bilgi hizmet kursu toladıyor. Avtomobil joylaşken orka tomonda alohida mashinani yuvib opchib ketsangiz bo'ladi. Oldi tomonda stenkadan umuman muammo yo'q. Bino 4 qavatdan iborat. 2-chi qavatimizda 7 ta alohida xona, 3-chi qavatimizda 8 ta alohida xona. Bino o'ng tomonidan 2-chi, 3-chi qavat ko'tarilish uchun zina bo'yi podvalimizga tushish zinalari qilingan. Podvalimizda bilyard uslugasi qilinyapti 200 kvadratdan iborat. Binoimizni yon tomonida bo'lsa Podval birinchi, ikkinchi qavatdan iborat bo'lgan alohida yana bitta zinariya. Asosiy binoga chiqirish uchun mo'ljallangan zinapoya. Qatnov qismidagi alohida o'zini stoyankasi, yashil zonasi joylashgan. Kafe uchun mo'ljallangan yozgi joyi. Bu yerda ko'rib turibsizlar, hamma narsalari tayyor. Birinchi qavatda alohida xona, podvalda PlayStation uchun joy, ikkinchi qavatda bo'lsa yana ikkita alohida xonasi mavjud. Hammasi remontlari tayyor qilingan. Uzoq muddatga arendaga beriladi yoki da sotiladi. Pastda har doimgidek joy egasi raqamini qoldirib o'tamiz. Uy bozor plus kanal nomidan murojaat qilib baraka qilasizlar.